Yirik IT kompaniyalardan biri 45 nafar xodim uchun navbatdagi treningni o'tkazish uchun mehmonxonadan xonalar va konferensiya zalini bron qilgan. Oradan 2 kun o'tib, yana bir shu sohadagi raqobatchi kompaniya ham mazkur joylashtirish vositasiga shu shartlar asosida buyurtma berdi. Mehmonlar kelib joylashgach, birinchi bo'lib bron qilgan tashkilot rahbari raqobatchilari shu yerdaligidan xabar topib, bosh menejerga shikoyat qilmoqda. Umid qilamanki, tushunmovchilik bo'lgan deb, hozir biz raqobat kompaniyamiz ham xuddi mana shu mehmonxonada biz turgan qavatda turibdi. Shuni yaxshilik bilan bartaraf qilib berasiz degan umiddaman. Hozir aytmoqchisizki, ular bilan raqobatdoshmiz. Ular biz bilan bitta qavatda turibdi. Siz hozir shu ham muammoingiz. Yaxshi, bo'lmasam siz rozi bo'lsangiz, siz yoki deb bo'lmasam ular rozi bo'lsalar, ularni boshqa qavatga ko'chirib berishimiz mumkin. Bizda xonalarimiz mavjud. Albatta, o'zingiz istagan xonaga, lyuks desangiz lyuks, apartament desangiz apartament xonaga. Konferensiya zallarini ham alohida-alohida. Sizniki birinchi etajda, ularniki oltinchi etajda. O'sha bir-biringizni ko'rmaysizlar orada. Agar xo'p desangiz, men xonalaringizni almashtirib beraman. Oho, shunday imkoniyatdan foydalanib qolish kerak. Singlim, bizni muammoimiz xona almashtirish bilan hal bo'lmaydi. Bizni konferensiyamiz boshlanishiga hali 1 soat vaqt bor. Vaholanki, ularniki ham o'sha vaqtga to'g'ri kelib qoldi. Shuni bizga bir yaxshi yo'li bilan hal qilib berasiz. Endi bizni ham to'g'ri tushuning. Siz ham, ularga ham birorta negativ narsa bildira olmaymiz. Rahmat. Shuning uchun aytyapman, ikkovingizniki ham alohida-alohida ekan. Deyarli bir-biringizni ko'rmaysizlar. Agar xohlasangiz, nonushta o'sha 10 kun shu yerda turishingizda, nonushta vaqtida ham sizlarni oldinroq, ularni keyinroq yoki bo'lmasam sizlar xohlasangiz, xonangizga nonushtani ham qirib berishimiz mumkin. 45 ta xonaga nonushta yetkazish? Bo'ladimi? Ha, xodimlarga rahim qiling. Ularning oyoqlari tiginga kelmagan-ku. Bilasiz, biz boshqa mehmonxonalar bilan shartnomamiz bor edi. Biz boshqa mehmonxonada turardik doim. Sizlar menejeringlar. Biz sizlarga chiroyli sharoit qilib beramiz. Sizlarga hech qanaqa muammo yaratmaymiz deganligi uchun biz sizlar mehmonxonalarga keldik. Bizning kompaniyamiz xodimi bilan bu kompaniyaning xodimi to'satdan ko'rishib qolishi ham mumkin emas. Bizning kichkinagina bir sirimiz oshkor bo'lsa, biz shuncha qilgan mehnatimiz, shuncha harakatimiz befoyda bo'lib ketadi, havoga uchib ketadi. Tushuntira oldimmi? Men-ku tushundim. A sizchi Maftunaxon, tushundingizmi? Yaxshi. Biz yo bizga bir qanaqadir bir yo'lni qilib berishingiz kerak. Bizning xodimimiz kelib gaplashganda, zal narginisi bo'shmi deb so'ragan. So'raganda ha deb javob berdi. Bu bizni xodimlarni aybi bo'lgan ekan. Buning uchun ming bor uzr so'raymiz sizdan. Lekin biz aytyapsiz, ko'rish ham mumkinmiz. Agar xohlasangiz, siz xodimlaringizni bizga tanishtirib qo'ysangiz, biz ularni nazoratga olib, kameralarimiz bor. Nazoratga olib, bir-biridan ko'rishishiga yo'l qo'ymaymiz. Albatta, bizda security service xizmatlarimiz bor. Kerak bo'lsa, buning uchun ishlashadi. 24 soat o'sha sizni xodimlaringiz bilan ham shug'ullanib. Bo'ladimi? Juda bir imkonsiz gapni aytyapsiz-da, singlim. Qana qilib endi ikkita kompaniyaning xodimi to'satdan ko'rishib qolsa, yo'qsan bu kompaniyaning xodimisan, sen bu kompaniyaning xodimisan, gaplashma deb gaplashtira olmay qo'ya olasizmi? Biz sizga aloqaga chiqamiz, xodimingiz shu ko'rishib qoldi deb. Agar siz ko'rishtirmayni, xonamga olib kelingni desangiz, uni chiroyli yo'l bilan tushuntirib, sizni xonangizga olib borishimiz yoki bo'lmasam, o'zingiz o'sha yerga bitta xona qilib berib, o'zingiz gaplashib olishingiz ham mumkin xodimlaringiz bilan. Albatta, agar xodimlaringiz sizni qo'lingizda bo'lsa, sirlaringiz qolmaydigan xodimlarni olib kelgansiz baribir. Xodimlarning og'zi bo'sh bo'lsa, menda nima ayb demoqchisiz shekilli, a? Lekin biz ham sizga yordam beramiz. Ko'rishtirmaslikka ularni. Biz ham bunday ikkita katta guruhdan birini mehmonxonadan chiqarib daromadsiz qolishni xohlamaymiz, deng Maftunaxon. Ko'rishib qolishini oldini olib bera olasizlarmi? Kafolat bera olasizlarmi? Albatta, biz bunga harakat qilamiz. Nonushtani ham alohida vaqtga qo'yib beramiz. Jimdan foydalanishadigan bo'lsa ham, biz ularni xona nomerlarini olib olamiz. Alohida-alohida vaqtga tushiramiz hammalarini. Endi mehmonlar qat'iy tartib asosida xuddi armiyadagi askarlar kabi saf tortib borishadi shekilli. Bir dona xodimimiz biz
siz bilan biz sezmagan holatda ko'rishib qoladigan bo'lsa, bizni bitta kichkinagina sirimiz fosh bo'ladigan bo'lsa, bizni shuncha mehnatimiz havoga uchib ketadi. Men sizni to'g'ri tushunyapman. Albatta oson bo'lmagan. Lekin aytayapman, har bitta hududlarimiz kamera nazorati ostida. Faqat xonada yo'q xolos. Endi bizga tanishtirib qo'ysangiz, ularni bitta xonaga kirishiga ham yo'l qo'ymaymiz. Qavatlar boshqa bo'lgandan keyin albatta kamera nazorati kuzatuvi sizga kuchaytirib beriladi. Security servisini ham alohida siz uchun kuchaytirib beramiz. Hamma ishlayapti bizda. Hozir 48 ta xodimni men sizga bittadan olib kirib tanishtirib chiqqunimcha o'zi konferensiya vaqtimdan o'tib ham ketib boradi. Siz bizga xona nomerlarini masalan 10 ta xonaga joylashtirganmiz, to'g'rimi? Xo'p. Shu xonadagilar deb bizga aytib bersangiz, biz o'zimiz xona xizmati kirganda tanishib olamiz hammasi bilan. Salom, men ismim falonchi deb tanishib chiqishadi. Ha, juda kulgili. Bir-birimizdan xafa bo'lmaymiz degan umiddaman. Rahmat kattakon, ishonch izohlashga harakat qilamiz. Rahmat, sog' bo'ling. Savollar bor. Shu payt hakamimiz Dilshod Odilovdan kutilmagan yurish bo'ldi. Mehmon etga etdiki, biz so'ragan paytda narigi konferensiyal bo'shligini etdi xodimlaringiz dedi. U bizi xodimimizni aybi deyapsiz. Nimaga bunaqa dedingiz? Chunki bo'sh bo'lmagan ekan, avvaldan masalan aytib turibdilar, ularning raqobatdoshlari konferensiyada. Ularni qachon so'ragan, qayerdan bilasiz? Balkim bular so'ragan payt bo'shdir. Keyin odam olgan bo'lishi mumkin-ku. Uni hozir kameradan ko'raman. To'g'ri, unisini o'ylamabman. Xodimni darhol ayblashga shoshilmaslik kerak-da. Lekin bular o'sha konferensiya zal so'ragan paytida u 1 oy oldin bo'lgan bo'lishi mumkin. 2 oy oldin bo'lgan uchun o'sha paytda narigi konferensiyalingiz bo'sh bo'lgan. Haqiqatan ham bo'sh bo'lgan. Uni hech kim aybi yo'q. Nonushta vaqtini har xil qilib beraman dedingiz. Narigi kompaniya bunga rozi bo'ladimi? Ularga ham tushuntirib o'taman. Yo'qsa nima qilasiz? Bularni o'zlari rozi bo'lib turibdilar-ku. Masalan, 7 dan 10 gacha nonushta vaqti bo'ladigan bo'lsa, iloji bo'lsa, birinchisidan o'sha 7 da tushishga ko'ndiraman. Ularga aytib o'taman. Stollar yo'q ekan, uzr deb biror ta bahona qilib turaman. Bahona. 100 kishini security bilan qanaqa nazorat qilmoqchisiz? Ularning 40 ta 50 ta odami bor. Narigi kompaniyada yana 40 ta 50 ta. 10 ta xonada dedilar-ku. 48 ta dedi. 10 kun. 10 kun 100 ta odamni qanaqa qilib nazorat qilmoqchisiz? Bir-biridan gaplashmasligini. Juda o'rinli savol bo'ldi. Hech bo'lmaganda salom alik qilib qo'yadi-da. Buning uchun security servisini ogohlantiraman. Kamera nazoratini ham qattiq ushlashga harakat qilaman. Baribir 100 tanish bo'lib qoladi. 10 kun yotsa, o'sha birinchi kundan alohida ularga e'tibor qaratishini so'rayman. Endi xodimlarimdan sal mas'uliyat so'rab turaman 10 kunga. Buni iloji bor deb o'ylaysizmi 100 kishini nazorat qilish? Bular alohida guruhpa-guruhpa bo'lib kelishgan bo'lsa, baribir 100 tanish bo'lib qoladi-ku. Kamera nazoratda turgan bo'lsa, harakat qiladi hammasini qattiq ishlashga. Mas'ulon masalasida to'g'ri yo'nalishda ketdi, ozgina xatoliklar bo'ldi. Ana shu kamchiliklarga to'xtalingda, akousi. Ayrim joylarda ozgina xatolikka yo'l qo'ydi. Shu restoranni alohida qilib beraman deganida yaxshiroq bo'lar edi. Nonushtan alohida shvetski stol qilib beraman deganida maqsadga muvofiq bo'lardi, to'g'ri bo'lardi. O'sha joylarda xohlasanglar xonalarga olib chiqib beraman deb kelgan mijozi ko'ndirdi. Maftunaxonga men 9 ball qo'yaman. Oho, mazzami Maftunaxon, mazzami. Maftunaxon bugungi ishtirokida yo'nalishni to'g'ri topdilar. Ikkita raqobatchi kompaniyani mehmonlarini ayirish kerakligini to'g'ri tushundi. Shu yo'nalishda harakat qildi, lekin ba'zi bir kamchiliklarga albatta yo'l qo'ydilar. Misol uchun 100 kishini kameradan 10 kun davomida har birini kuzatish bu imkonsiz holat. Xonalar ro'yxatini bering deb kompaniya vakiliga aytish kerak emas edi. Bu mehmonxonaning o'zida bo'lish kerak bo'lgan narsa. Bu asosiy qoidalardan biri ekanligini hamma biladi-ku. Yo'nalish umuman olganda to'g'ri topilgani va kompaniya vakili rahbari bu shartlarga rozi bo'lganligini hisobga olgan holatda Maftunaxonga bugungi ishtiroklari uchun 9 ball qo'ydik. Umuman olganda ishtiroq yomon bo'lmadi. Maftunaxonga kelsak,
muammoga yechim topa oldilar, tushdilar, lekin mehmonlarni qavatlarda kamera orqali gaplashmasligini nazorat qilamiz dedilar, lekin kameradan nazorat qilishi imkon yo'q. Bekzodjon, akasi, dadil, dadil gapiring. Go'shangaga kirgan kuyovga o'xshab uyalib turmang bunday. Liftga kiraverishga kalit orqali bitta xodimni biriktirib nazorat qilsa bo'lardi. Shularni hisobga olib, Maftunaxonga 9 ball berdim.